Samarqand shahrida qimmatbaho metallar savdosi bilan shug'ullanib kelgan fuqaro sodir etgan qoida buzarliklarini yashirish evaziga ichki ishlar organi xodimiga pora taklif etadi. U kelishilgan 1000 dollar puldan 900 AQSh dollarini berayotgan vaqtida daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. Bu yigit ko'pdan beri tarkibida qimmatbaho metallar bo'lgan qorishmalarni noqonuniy yo'l bilan fuqarolarga sotib kelayotgan edi. Ko'za kuniga emas, kunida sinadi deganlaridek, bugun uning ko'zachasi sindi. İçki İşler Vazirliği Uğuz Xavfsızlığı Başkarması, Samarqand Viloyati bo'yicha bo'limi hamda Samarqand Transport Prokuraturası xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda ushbu fuqaro qo'lga olindi. Mazkur shaxs odamlarni aldab, tarkibida oltin moddasi bo'lgan qumlarni va boshqa metallar qorishmasidan quyilgan tangalarni har bir gramini 400 ming so'mdan sotib kelgan. Navoiy viloyatining Xatirchi tumanida yashovchi 31 yoshli mazkur fuqaro og'irligi 8,5 gram bo'lgan sariq rangli metalni tilla ekanligini aytib, uni 23 ming AQSh dollariga sotishga kelishib, kelishilgan puldan 100 AQSh dollari olgan vaqtida Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi xodimlari tomonidan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan Samarqand transport prokuraturasi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari davom ettirish uchun jinoyat ishi Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limiga yuborilgan. Qilar ishni qilib bo'lgan ushbu fuqaro turli yo'llar bilan tergovchini o'z tomoniga og'dirishga urinadi. U shu maqsadda Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasiga kelib, jinoyat ishini unga tegishli qismini pul evaziga ijobiy tomonga hal qilib berishini so'ragan va buning uchun tergovchiga 1000 AQSh dollari miqdorida pul taklif qilgan. Shundan so'ng ushbu fuqaro Samarqand aeroportida xavfsizlikni ta'minlash bo'linmasi boshlig'i oldiga borib, unga ham jinoyat ishini o'ziga tegishli bo'lgan qismini pul evaziga hal qilib berishini so'ragan va unga ham pora taklif qiladi. 2020 yilning 4-avgust kuni mazkur fuqaro qo'zg'atilgan jinoyat ishining unga tegishli qismini harakatdan tugatish va jinoiy javobgarlikka tortmaslik evaziga tergovchi hamda Samarqand aeroportida xavfsizlikni ta'minlash bo'linmasi boshlig'iga 900 AQSh dollari miqdoridagi pullarni pora tariqasida berayotgan vaqtida Ichki ishlar vazirligi o'z xavfsizligi boshqarmasi Samarqand viloyati bo'yicha bo'limi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Jinoyat ustiga jinoyat sodir etib, turli qing'irliklar bilan odamlarni aldab yurgan shaxsning qilmishlari fosh bo'ldi. Boz ustiga u bu vaziyatdan osongina chiqib ketaman deb o'ylagan edi, ammo uning o'ylagani bo'lmadi. Jinoyat jazosiz qolmaydi. Endi u qilgan ishlari uchun qonun oldida javob berishiga to'g'ri keladi.